Telegram messenjeridagi kanallarning birida Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida qurib bitkazilayotgan 9 qavatli aholi turar joy binolarining qurilishlarida qurilish me'yoriy talablariga javob bermasligi rivoya qilinmayotgani xususida videolar tarqaldi. Bittadan qurilishini sizdaman 9-chi etajda. Ahvolni qarang. Beton quygan, haligacha beton quyilmoqda. Beton quygan armaturasini orası şuna kabuladı. Kim düşünerdi? Orası şuna kabuladı. 70 santimetre bor. Kamide. Şuna kabuladı mı? Armatıdan. Kolda kayırsın, kayırlık getir. Şuna kabuladı mı? Biton nakvalı mı? Biton. O yokum de. Kısım kuş getir. O yoktu. Video muallifining ta'kidlashicha, aynan mazkur ko'p qavatli uyda 9-chi qavatida armaturalarning kengligi uning e'tiborini tortgan. Ingichkaligi standart darajasi shu. Proyektda berilgan darajasi 10 lik armatura berilgan. Kengligiga kelib chiqsak, hali bu yog'i armakarkas ishlari tugatilmagan hali. Bu binoimiz 8-chi qavati bilan 9-chi qavati talabga javob bermaydi. Mutaxassisingiz quruvchilikmi? Mutaxassisligim quruvchiman. Loyiha institutida o'zining xulosasini bergandan keyin qolgan ishlar davom ettiriladi. Yo buzish tegitugi bilan yoki bo'lmasa o'rnatilgan tartib qaysidir etajlarni yoki qaysidir qavatlarni buzib, qolganini kuchaytirishlar amalga oshiriladi. Olmaliq shahri Islom Karim muzeyiga kelgandim. Bittadan qurilishini sizdaman 9-chi etajda. Ahvolni qarang. Beton quygan, haligacha beton quyilmoqda. Beton quygan armaturasini orasi shunaqa bo'ladi. Kim tushunadi? Orasi shunaqa 70 santimetr bor. Kamida. Shunaqa bo'ladi. Mayli, 10 lik armatura ekan. 10 lik armaturadan. Armaturadan qo'lda qayirsam qayrilib ketyapti. Shunaqa bo'ladi. Beton ahvolini qarang. Beton oyog'imda qisim ko'chib ketyapti, oyoqda. Telegram messenjeridagi kanallarning birida Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida qurib bitkazilayotgan 9 qavatli aholi turar joy binolarining qurilishlarida qurilish me'yoriy talablariga javob bermasligi rivoya qilinmayotgani xususida videolar tarqaldi. Mazkur videoda aynan ko'p qavatli uy qurilish talablaridan kelib chiqmagan holda qurilayotgani va aynan ertaga aholi yashash uchun juda ham bir xavfli holatda ekanligi ta'kidlangan. Daryo mazkur holatni o'rganish maqsadida Toshkent viloyatining Olmaliq shahridagi Islom Karimov mahallasida qad rostlayotgan aynan o'sha qurilishi bitmagan ko'p qavatli uyning 9-chi qavatiga keldik va aynan mazkur holatni o'rganishga kirishamiz. Video muallifining ta'kidlashicha, aynan mazkur ko'p qavatli uyda 9-chi qavatida armaturalarning kengligi uning e'tiborini tortgan. U aynan qurilishlarda mutaxassis emasligini, ammo mutaxassis bo'lmasa-da, qurilishlarda armaturalar bunday qangi ingichka bo'lmasligi kerakligini, qolaversa uning o'rtasida juda ham bir katta masofa borligiga e'tiroz bildirgan. Xo'sh, qurilish ishlarini olib borayotgan quruvchi bunga nima deydi? Ingichkaligi standart darajasi shu. Proyektda berilgan darajasi 10 lik armatura berilgan. Kengligiga kelib chiqsak, hali bu yog'i armakarkas ishlari tugatilmagan hali. Beton quyish uchun armakarkas ishlari tugatilmagan hali. Ya'ni ishlar chala holatda, to'g'rimi? Ha, chala holatda turibdi. Gazen tegishli tashkilotlar kelib to'xtatgan uchun shundoq to'xtab qolib ketdi. Endi armatura agar qo'shiladigan bo'lsa, demak, o'rtadan alohida qo'shiladimi, qanday qo'sh tartibda qo'shiladi? O'rtadan qo'shiladi. O'shanda 20 santimetr kelib chiqadi. 3-chi qavatda video tasvirga ko'rsatib berdim, ochib standart darajasida 20 ga 20 qilib to'qilganini ko'rsatib berdim o'sha joyda ham. Hozir quruvchilar aytayotgandek, 7-chi qavatdan boshlab xuddi shu holat yuzaga kelganmi? 7-chi qavatdan boshlab yuzaga kelmagan. 8-chi qavatda kamchiliklar bartaraf qilingan.
9 qavatda kelib, mana shu kamchiliklar bo'lgan, qurilish butkul to'xtatilgan o'shanda. Video muallifi betonni ham aytganda, ya'ni qo'l bilan ushlaganda elanib ketayotganini e'tiroz bildirgan, ya'ni sement juda ham bir kamligini aytgan. Bu qanchalik to'g'ri? Video muallifining aytgani bo'yicha to'g'ri emas u. Bu sementlar betonni quyayotganda to'kilayotgan undaqa betonlar bular. O'shalar undaqa bilan ko'chiriladi joydan. O'shalarni ko'rsatgan u. Mana bu yoqlarda ko'rsataman yana turibda imindan o'shani ko'chirtirmadim joydan ko'rsatish sababi bilan. Ya'ni siz aytayotganingizdek, bu beton bo'laklari qurilishlardan qolgan qoldiq bo'laklari demoqchisiz, to'g'rimi? To'g'ri, qoldiq bo'laklari bular. Yana buning ustidan 7 santimetr stajka ishlari olib boriladi proyektda berilish bo'yicha. Qarshimizda turgan 9 qavatli uy kelajakda aholi istiqomat qilish uchun qay darajada talabga javob beradi? Hozirgi bu binoimiz 8-chi qavati bilan 9-chi qavati talabga javob bermaydi. Buni instrumental texnik ko'rikdan o'tkazib, shunga asoslanib chora ko'riladi bunga endi. Qolgan etajlari yaxshi. Talabga javob beradi. Siz har bitta qavatni qurilishlar bo'layotgan paytda nazorat qilgansiz, har bitta qavatga, to'g'rimi? Har bitta qavatda nazorat bo'lgan bo'lsa, yuqorida ko'ringandek armaturalar haqiqatan ham past qavatlarda ham xuddi shu holatdami? Yo'q, pastki 6-chi qavat yaxshi, 6, 5, 4, 3, 2, 1lari yaxshi, shu 7-chi, 8-chi, 9-chi etajdan olib chiqqanda bular o'zlari bo'lmagan, nazorat qaralmaganda shu sabab. 5-6 qavatgacha talabga javob beradi deb xulosa qilgansiz, to'g'rimisiz, nazoratchi sifatida. Undan yuqorisiga xulosa qilinmagan. O'sha 8-9 qavatlar, 8 qavat ko'tarilgan paytda, 7 qavat ko'tarilgan paytda siz bu talabga javob bermaydi deb qurilish ishlarini to'xtatishga vakolatingiz bormi? Qurilish ishlarini to'xtatishga vakolat bo'lgan yozma ko'rsatmalar berganmiz. Birinchi ogohlantirish beriladi, yozma ko'rsatma. Undan keyin chora ko'riladi. U sirasi to'xtatib tashlab nima qilinmaydi, sababi buni to'g'irlashib bo'ladigan joylari bor. Arma karkaslarini to'qiyotgan paytda yozma ko'rsatma berib, kamchiliklarni to'g'irlattirsa bo'ladi, lekin bular to'g'irlashmagan. Quruvchini o'ziga ogohlantirish avval og'zaki, keyin yozma. Necha marotaba ogohlantirish bergansiz? 3 marta og'zaki berganmiz, 2 marta yozma ko'rsatma berilgan bularga. 7, 8, 9-chi qavatda talabga javob bermaydigan bo'lsa nima bo'ladi buni taqdiri? Shu instrumental texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Texnik ko'rik xulosasiga asosan ish qilinadi yoki buziladi yoki usiliyna beriladi, kuchaytirishlari kuchaytiriladi temirdan konstruksiya boshqatdan qilinib. Demak, buni imkoni bor, to'g'rimi? Qo'shimcha buzmasdan turib buni xatosini to'g'irlash imkoni bormi o'shanda? Bo'ladi, to'g'irlasa bo'ladi. Endi texnik ko'rik o'zi xulosa beradi, o'sha xulosaga asosan qilinadi. Ertaga odamlar yashash uchun xavfsiz bo'ladimi o'shanda keyin? Agar o'sha xulosadagi narsa to'g'ri bajarilsa bo'ladi. Agar u ham noto'g'ri qilinadigan bo'lsa bo'lmaydi. Hozir mutaxassislar aytishyaptiki, 7-chi qavatdan boshlab 7, 8, 9-chi qavatlar talabga javob bermaydi deyshyaptida. Bu haqda siz ogohlantirishgan ekan-a? Ogohlantirishgan. Haqiqatan ham 7, 8, 9-chi qavatlar talabga javob bermasligini o'zingiz ham bilasizmi? Tan olasizmi hozirgi vaziyatda? Texnik kamchiliklar bo'lgan. Tan olaman. Texnik kamchiliklar bo'lgan. Hozir ular aytishyaptiki, o'z vaqtida 3 marta og'zaki ogohlantirish berilgan, 2 marta yozma tarzda ogohlantirish berilgan va oxirgi marotaba 3-chi marotaba 14 mart kuni ogohlantirish berib, yozma tarzda qurilishlarni to'xtatish bo'yicha topshiriq berganmiz deyapti. Dastlabki 3ta og'zaki ogohlantirish va 2ta yozma ogohlantirish sizga kifoya qilmaganmi aynan shu xulosa qilishga? Og'zaki ogohlantirish berildi, yozma ogohlantirish berilgan u qurilish qishda to'xtaganda bo'lgan. Undan keyin 3 oy 4 oy to'xtagan. Kelib so'ng martda qurilishni boshladik. So'ng kelib yana 8-chi etajda ogohlantirish berishdi. Qurilish ishlarini xato kamchiliklar bor, to'g'irlash kerak deb. So'ng yana o'zini ishda davom ettirdi. 9-chi etajda kelib to'xtatishga undaqa berishdi. To'xtatdik o'shandan keyin 14-chi mart kuni. Umid aka, avval ham xuddi shunaqa aholi uchun ko'p qavatli uylar qurganmisiz? Yo'q, qurmaganman. O'zi mutaxassisingiz quruvchilikmi? Mutaxassisligim quruvchi emas. Mana quruvchi undaqamiz bor. Qurilish bo'yicha undaqalarga javob beradi. Qurilish bo'yicha mutaxassislaringiz bor-a? O'zi mutaxassisligingiz qanaqa? O'zim mutaxassisligim moliya sohasida. Qurilishlar bilan qancha vaqtdan beri anaqa shug'ullanib kelasiz? Qurilish ishlari bilan 2 yildan beri.
mutaxassislar 6-qavatni 7-qavatdan boshlab ogohlantirish bera boshlagandan keyin sizga baribir bu yerda ertaga kelajakda odamlar yashaydi, ko'p insonni taqdiriga bog'liq bu qurilish degan bir xulosa qilish qanaqadir bir fikr o'tdimi, o'tmadimi? O'tdi. Nega unda o'z vaqtida shu xato kamchilikni bartaraf qilmadingiz? Endi harakat qilyapmiz, xato kamchiliklarni to'g'rilab, bunday qilib texnik ko'rikdan o'tsa, o'shanga qarab xato kamchiliklarni to'g'rilaymiz. Hozir mutaxassislar 7-qavatdan boshlab 7-8-9-qavatlar talabga javob bermaydi desa va aynan qo'shimcha qurilishlar bilan bu narsani bartaraf qilib bo'lmaydi desa 7-8-9-qavatni buzasizmikin? Boshqa choramiz yo'qki. Bu o'zingizga ham zararku, iqtisodiy zararku ertaga uni. Qoplash masalasi bor keyin. Zarar. Shuning uchun o'z vaqtida xulosa qilganingiz ma'qul emasmi deymanda? Biz ham endi o'zimizni texnik ko'riklardan o'tkazamiz uni. Laboratoriya, beton laboratoriyalarini, beton zavod bilan shartnomalarimiz bor. U ham o'zimiz laboratoriyalarimizni olib beramiz deyapti. Biz ham texnik ko'rikdan o'tkazamiz o'zimizni texnik ko'rikdan. Imkon qadar buzmasdan kamchilik to'g'rilamoqchisiz, to'g'rimi? Endi tegishli tashkilotlar tarafidan nima buyruq kelsa, o'shani bajaramizda. Kamchiliklar to'g'rilansin deyilsa, kamchiliklarni to'g'rilaymiz. Bu 9 qavatli uyni o'sha loyiha qiymati qancha o'zi? Qancha mablag' evaziga barpo etilyapti? 10.5 milliard. Salkam 11 milliard mablag'a. Keyin ertaga xaridorlar sizdan o'sha kredit evaziga ipoteka kredit qilib olish ham imkoniyati bor, to'g'rimi? O'sha. Subsidiyalar arzonlashtirilgan uylar bular. Kvadrati 5 million 187 ming o'zi. Ha, subsidiyaga beriladigan uylar bu. Arzonlashtirilgan 5 million 187 ming kvadratli uylar. Yonidagi har ikkala nimasi ham 9 qavatli bo'ladimi o'shanda? Ha, 9 qavatli bo'ladi. Endi qarang, mana shu video tarqaldi. Sizni aynan qaysi quruvchi uchun xato kamchilikka yo'l qo'yganini bilishdi-da. Ertaga xaridor yo'qotib qo'yishdan, siz qurayotgan uylarga nisbatan xaridor kamayib qolishdan qo'rqmaysizmi? Endi texnik nazorat undaqalarga ko'ra, texnik undaqalarni bartaraf qilamiz-da. O'shalarni tushuntiramiz yana. Texnik xato kamchilikdan to'g'rilamoqchisiz. To'g'rilaymiz, tushuntiramiz. Tashkilotlar tomonidan berilgan undaqaga rioya qilib, to'g'rilaymiz hammasini. Kelajakda yana shu ko'p qavatli uylar qurishda davom etasizmi? Xudo xolasa davom etish niyatimiz bor. O'zi odatda bizda o'sha quruvchilarga, masalan, siz qurilish qilish uchun kimdan ruxsat olgansiz o'zi umuman qurilish sohasiga kirish uchun? O'zingiz masalan quruvchi sifatida. Quruvchi sifatida. Masalan, dastlab ishni boshlayapsiz, mablag'ingiz bor, qo'lingizda mablag'ingiz bor, qurilish qilmoqchisiz. Kimdan ruxsat olasiz quruvchi sifatida? O'zi bu qurilish ishlarini boshqa tashkilot boshlagan, boshqa odam boshlagan. Qo'lida mablag' bo'lmagani uchun bizga murojaat qildi. Firmasi bilan olib boshladik biz buni. So'ng banklar keyin 5-etajgacha qurdik. So'ng pul muammolar bo'ldi. Banklardan kredit so'radik. Hech bir bank kredit bermadi. 3 oy, 4 oy yugurdik shu kreditizidan, hech bir bank kredit bermadi. Zalog qo'ysak ham, bunda qilsam, uyni 100% bitirasiz, so'ng kredit beradi deydi. Uyni 100% bitirgandan keyin uni kredit bergani nima undaqasi bor menga? O'shandan keyin uy joylarni garovga qo'yib, qarindosh urug'dan qarz olib ketirib boshladik. Mana bu apalapkamiz o'zimizda bor edi. Mana shu firmaga apalapkamizni sotdik. Qurilish mollari oldik unga ham. Shulardan so'ng arendaga oldik yana. Ha, demak sizda iqtisodiy qiyinchilik bo'lganligi sababli 7-8-9-qavatlarda keyin o'sha qurilish materiallaridan tejab qolish harakati boshlangan, to'g'rimi? Yo'q, tejab qolish harakatlari emas, u ozgina nazoratdan chetda qolgan, ustalar shundoq qilgan uni. Masalan, mana o'zingiz qarz olib, qancha vaqtdan beri pul izlab, banklardan pul topa olmay, qarindosh urug'lardan qarz olib qilyapman qurilish deyapsiz. Qanaqa qilib siz qiynalib topgan mablag'ingizni qurilishlarni nazoratsiz qoldirishingiz mumkin? Endi ozgina nazoratdan chetda qolganda ustalar so'ng befarqlik qilgan. Armaturalari to'qilishini kengroq qilib yuborgan. 9-etajda shular aniqlanib, mana texnik ko'rikdan o'tsa, xudo xolasa tuzatishga beriladi. Endi ko'ramiz, uni natijasini kutamiz. Hozir 1-2-3 qavatlarda bunaqa holat yo'qmi armaturalarni joylashuvda? Yo'q.
Hozir mutaxassislar bemalol tekshirib ko'rsa ham, bunda ishonch bilan ayta olasiz? Ishonch bilan ayta olaman. 100% ishonch bilan ayta olaman. Mazkur obyekt 2021 yil noyabr oyida qurilish montajlari boshlangan. Qurilish montajlar boshlangandan so'ng obyektga monitoring o'tkazilganda pudrat tashkilot rahbarlari tomonidan ijro hujjatlari taqdim etilmaganligi bois ushbu obyektga yozma ko'rsatmalar berilgan. Bir nechta bor yozma ko'rsatmalar berilgan. Ya'ni qurilishlarni to'xtatish bo'yicha. Ya'ni qurilish montajlarini to'xtatish bo'yicha. Bino 5-qavatga chiqqandan so'ng 2022 noyabr oyida ham yozma ko'rsatmalar berilgan. Qurilish montajlarini to'xtatish bo'yicha. Bu quruvchi bu talablarni bajarmagandan so'ng o'rtada mana qish mavsumi bo'ldi. Shunda qurilish montajlarini to'xtatdi. Yana bahor oyida qurilish montajlarini davom ettirgan. Ushbu holatda yana obyektga kelib, qurilish montajlarini to'xtatib, pudrat tashkilot rahbarini ma'muriy javobgarlikka tortganmiz. Endi kelajakda mana shu qurilishlari taqdiri nima bo'ladi va qanday yakunlanadi? Mazkur obyekt KMK 2.01.03.19 zilzila hududlarida qurilish me'yor talablariga javob berishi bo'yicha instrumental texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Ushbu instrumental texnik ko'rik xulosasiga asosan choralar ko'riladi. O'sha texnik xulosaga ko'ra, ya'ni o'sha sizlar aytayotgandek 7-8-9-qavatlar talabga javob berish bermasligi o'sha texnik ko'rikda aniqlanadimi? O binoni zilzilaga bardoshliligi aniqlanadimi? Binoni zilzilaga bardoshliligi aniqlanadi. Xo'p, bino zilzilaga bardoshliligiga javob bersa, zilzilaga bardoshli bo'lsa, 7-8-9-qavatlar, ya'ni talabga javob bermagan qavatlarning taqdiri nima bo'ladi? Talabga javob bermagan binolar taqdirlari demontajlar amalga oshiriladi. Buzib qayta quriladi. Olmaliq shahrida qurilayotgan ushbu uy-joy majmuasi hozir yuqori ta'kidlab o'tilganidek kamchiliklari mavjud. Ushbu kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha o'rnatilgan tartibda ko'rsatmalar berilgan. Bu ko'rsatmalar ijrosini ta'minlamagani uchun quruvchi buyurtmachi tashkilot rahbariga o'rnatilgan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining tegishli moddalariga asosan chora ko'rilgan. Ko'rilgan choralar natijasida bu beton markaz berilmagani uchun, ya'ni loyihadagi talablar bajarilmaganligi uchun qurilishni vaqtincha to'xtatib turish to'g'risida ko'rsatma berilgan. Ushbu ko'rsatma talablarini bajarib, hozir qurilish montajlari davom ettirilmayapti, to'xtatilgan. Ya'ni ushbu qurilish obyektida endi bu qurilish obyektini loyiha tashkiloti Qishloq qurilish loyiha instituti tomonidan o'rnatilgan tartibda texnik instrumental texnik ko'rikdan o'tkazib, instrumental texnik natijalariga ko'ra qaysi etajini buzish yoki bo'lmasa binoni to'laqonli buzish yoki bo'lmasa ba'zi bir elementlarini buzib, ya'ni ba'zi bir qavatlarini buzib, ba'zi qavatlarni kuchaytirish ishlari berilishi inspeksiya tomonidan nazoratga olinadi, nazoratga olingan. Hozir Qishloq qurilish loyiha qidiruv tashkiloti tomonidan berilayotgan xulosani kutib turibmiz. Shu xulosa asosida qolgan ishlar davom ettiriladi. Otabek, endi bu videoni ko'rgan har bitta fuqaroda albatta savol tug'ilyapti-da. Ertaga aynan mana shu qurilish jarayonlari, qurilish binoni, turar joy binosini qurilishi o'z boshimchalikmi yana davom ettirib ketilmasmikan, yo bo'lmasa ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin hammani esdan chiqqandan keyin qurilishlari davom ettirilib, kamchiliklar qolib ketmasmikan degan savol tug'iladi-da bor hammada. Menimcha bu vazirlikning nazoratidagi ish, to'g'rimi? Bu vazirlikning nazoratida va Toshkent viloyati mutasaddi hokimiyat mutasaddilarining nazoratida hamda prokuratura buni nazoratga olgan, viloyat prokuraturamiz buni oxiri yetkazmasdan quruvchi bitta g'isham qo'ymaydi, bitta g'isham olmaydi. Oxirgi xulosani bergandan keyin Qishloq qurilish loyiha instituti o'zini xulosasini bergandan keyin qolgan ishlar davom ettiriladi. Yo buzish tegtugi bilan yoki bo'lmasa o'rnatilgan tartib qaysidir etajlarini yoki qaysidir qavatlarini buzib qolganini kuchaytirish ishlari amalga oshiriladi. Bu nazoratda bu ijtimoiy tarmoqlarda tarqalishidan oldin ham biz o'z nazoratga olganmiz. Bizda har bitta obyekt O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 2-sonli qaroriga asosan ro'yxatdan o'tgan obyektlar Toshkent viloyati qurilish sohasi hududi nazorat inspeksiyasi tomonidan nazoratga olingan. Bu nazoratdagi obyekt. Otabek, Toshkent viloyatida qurilayotgan ko'p qavatli uylarda, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarga chiqmasdan mana shunaqangi holat, mana sizlar ijtimoiy tarmoqqa chiqmasdan turib bu holat aniqlangan deyapsizlar-ku. Buna holatlar ilgari ham bo'lganmi? Bo'lgan bo'lsa necha marotaba kuzatilgan shu holat?
Endi qurilish jarayonida o'rnatilgan tartibda mualliflik nazorati olib borilmasligi natijasida bunaqa holatlar takrorlanib turadi. Bu hozir ko'p qavatli turar joyi binosini biz ba'zi bir elementlarini aytamiz. Buni biz o'shanchu nazoratimizga olganmiz. Bizaniki выборочный надзор deydi, ya'ni tanlab nazorat qilish. Har birta inspektorimizga bizda hududda 140-150 tadan obyekt to'g'ri keladi. Onun için O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 321-sonli qarori bor. 321-sonli qarorini mualliflik texnik nazorat olib borish to'g'risida nizom bor. Ushbu nizomga asosan ushbu qurilish tashkilotlari ushbu nizomga asosan ishlasa ushbu kamchiliklar yo'l qo'yilmaydi. Bu ya'ni hozir yo'l qo'yilgan kamchilik bu yerda malakali ish yurituvchi, ya'ni prorabni mavjud emasligi oqibatidan kelib chiqqan deb bilaman men. Chunki agar prorab joyida turib, o'sha loyiha talablarini o'z vaqtida talab qilsa, ushbu kamchiliklar yuzaga kelmas edi. Toshkent viloyatida bunga qadar shunaqa holat kuzatilganmi? Bunaqa holat kuzatilmagan. Ya'ni kuzatilgan taqdirda ham bunaqa ko'p qavatli turar joy binolarida emas. Biz o'rnatilgan tartibda uni bartaraf etish choralarini ko'rganmiz. Hozir Toshkent viloyati bo'yicha yolg'on bo'lmasa gapim 12 ta obyekt bo'yicha sudga da'vo arizalari kiritganmiz. Ya'ni buzish bo'yicha ushbu da'vo arizalarini 4 tasi qanoatlantirib, hozir ijroga qaratish ishlari amalga oshiriladi. 4 ta obyektimizni buzish ishlari amalga oshiriladi. Majburiy buzish. Yangi qurilayotgan binolar bo'ladi, to'g'rimi? Yangi qurilayotgan binolar. Loyiha talabiga javob bermagani uchun, betonni sifati markazga javob bermagani uchun biz o'rnatilgan tartibda uni sud orqali buzishga berganmiz. Da'vo arizasi kiritganmiz.